kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 37 test o'zgaruvchan valentlikka ega metallar keltirilgan javobni belgilang metal metallar deyapti metal, metal maslar bor javob chiqarib tashlaymiz masalan a javobda uglerod bor b javobda oltin gugurt fosfor azot hammasi emas. C javobda demak selen bor masalan selen metal emas o'zi faqat bitta javob qoldi d javob bu yerda d javobga qaraydigan bo'lsa, kobalt ikki uch valentli bo'ladi temir ham ikki uch valentli bo'ladi temir va kobalt demak valantligi o'zgaruvchan ikki uch valentli bo'ladi bu ikkalasi mis esa demak bir ikki valentli bo'ladi o'zgaruvchan valentli demak javobni olamiz d javobni